Ben boşlar turunda bu arasında bizden çıktıramız. Bir gelide hem cihat bunu alırız. Ben memnuniyetle ben şu mikrofonu aldıya acayip çiftliyim. Yani birileri Uzbekistan Televizyonu'nda kanallar cüdeyen kum. Ve şu kanalların içinde MyFi diyen kanal var. Ana şu kanalın boşluğusu sandanı Anvarcan Latipov. Hem de cüde çırali acayip kim aktris cüde çırali latafatli güzel sinimiz. Luiza Rasulov taklif qilamiz, Guldiroz tasviri ostida. Marhamat, Anvarjon hamda Luiza tabrizlarga. Katta rahmat. Avvaling qasrida bo'lsin ustoz uchun. Ertalab sizlaringizni taqdim etasiz. Rahmat, rahmat. Shunday juda ham bugun bizni maqtab yubordilar. Ha, hatto hayajonlanganlar. Familiyamizni ham motor aytdilar. Rahmat, shukrlar. Omon bo'ling. Omon bo'ling. Yana bir bora assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum farg'onaliklar. Xushkepsilar qadamlariga hasanat to'ylar barcha-barchamizga muborak bo'lsin. Niyat qilaylik har birimizni xonadonimizda, oilamizda mana shu faizli qutlug' kunlarning oxiri ko'rinmasin. Eng asosiysi mustaqil diyorimizning musaffos holiga, xalqimizni tinch, osuda kunlarga sira ko'rsaymasin. Do'stlik va muhabbat taqdiri qilganligi rost bo'lsin. Albatta juda ham to'g'ri aytdingiz. Avvalo bor assalomu alaykum aytsam, assalomu alaykum foizli qo'shnimizga yig'ilgan qadrli mehmonlarimiz, hurmatli xonimlar va janoblar, biz bugun sizlarni Farg'ona shahrining eng muhtasham va eng ko'rkam saroylaridan bo'lmish foiz tantanalar saroyida ko'rtirganimizdan benihoyat xursandmiz. Xush kelibsizlar. Qadamingizga yana bir bor hasanotlar bo'lsin. Men ahamiyat berdim, siz qarsak so'radingiz, lekin mehmonlarimiz qarsak chorishmadi. Aytsizlar, demak aynı dakikalarda bir de tariyatkalardan az gibi bolingiz boş bolsa Guldiroz tasviplaringizni aynan biz uchun emas mana shu demakki qalblarimiz uchun taqdim etasiz degan umiddamiz, tashakkur izhor etamiz. Ana bu boshqa gap, to'g'rimi? Hurmatli xonimlar va janoblar, mana bugun barchamiz bir sabab bilan ushbu ajoyib qo'shiqni yig'gan ekanmiz. Yana bir bor barcha barchangizni xush ko'rdik, o'ylaymizki bugungi ajoyib oqshom ajoyib kecha sizning dilingizda umrbod muhrlanib qolgan. Ana shu ishtaklar ijobatini mana shu davrada ko'rishimiz mumkin. Ishonch dunyodagi eng chiroyli raqs, shubhasiz ana shu ishtaklarimiz raqsi. Ular uchun maxsus qo'shiqni alqon sevgan san'atkor, ko'ngillarga faiz bag'ishlagan inson, O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Alisher faiz ijro etadi. Vakti dağlar, başımda yıkmak, bir alemde yanarım sana. Vakti dağlar, başımda yıkmak. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ziyoda, Guldiroz tasviplaringiz bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Tasviplar eshitilyapti. Ziyoda ham xush kelibsiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ulug'bek Rahmatullayev. Assalomu alaykum, mikrofondan
izohonga topshiramiz. Sağ bo'ling. To'ylar bora bo'lsin. Rahmat. Gudrostas ekaringiz bo'lsin. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ulug'bek Rahmatullayevga o'zbek qo'shig'imizni izhor etamiz va eslatib o'tamiz. Eng omadli konsertlarni bitirib bizning davramizga tashrif buyurganlar uchun yana bir bor alohida minnatdorchiligimizni izhor etamiz va davramizni tark etmasligingizni so'rab qolamiz. Sababi ayni daqiqalarda demak, talab bu istaklarga binoan biz eng yulduzli san'atkorimizni qarshi olishga shay turibmiz. To'g'rimi? Albatta, Uzaxon, siz aytasizmi, noto'g'ri bo'ladi. Biz kechamizni davom ettiramiz, kuzatyapmiz eng yaqinlar qoldi chamasi, mana shu qalbi qarindoshchilikka ko'z tegmasi, ularga ham to'ylar muborak bo'lsin, yoshlarimizni iqboli, toliyi baland va nurli bo'lsin deya kechamizni ko'ngilga yaqin kuy qo'shiqlar bilan davom ettiramiz va sahnamizda yana bir bora kutib olaylik O'zbekiston xalq artisti Yulduzxon Usmonova. To'y muborak bo'lsin. Nega bir qarsaklar eshitmayapti?